قال الله تعالى شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان فمن شهد منكم الشهر فليصم. رمضان آية حقدا الله تعالى يتدكي شهر رمضان bu oy unda Qur'on nozil qilingan oydir. Unzila fihi al-Qur'an hudan lin-nasi va bayyinatin min al-huda wal furqon. Bu Qur'on Ramazon oyida insonlarga nozil qilindi hidoyat qilib va bayonot qilib va furqon qilib nozil qilindi. Ya'ni insonlarni zalolatdan to'g'rilikka boshlaydigan hidoyat bo'lib tushdi va insonlarning hayot dunyoda uchraydigan muammolariga bayonot bo'lib tushdi va insonlar o'rtasini haq bilan botil o'rtasini ajratadigan Furqon degani ajratuvchi. Ana shu kitob Ramazon oyida tushdi. Shuning uchun kim sizlardan mana shu Ramazon oyiga hozir bo'lsa, shu oyning ro'zasini tutsin deydi Alloh taolo. Bugun tafsir darsimizdan kelib to'xtagan suramiz Al-Qadr. Layatul Qadr haqidagi sura. Inna anzalnahu fi laylatil qadr surasi. Aslida bu tartib tasodifiy suratda Ramazon yaqinlashib kelishligiga to'g'ri keldi mana. Bugun 1438 hijriy yilning 17 Shaboni ekan, bu degani 12 yoki 13 kundan keyin Ramazon oyi kirib keladi. Ya'ni juda qisqa fursat ichida Ramazon oyi kirib keladi. Shuning uchun ham Ramazon oyidagi qilishimiz kerak bo'lgan ishlar va Ramazon oyini qanday kutib olishimiz kerakligi haqida mana shu Ramazon oyini buyuklab tushgan Qadr surasida gapirib o'tamiz. Birinchidan Ramazon oyini kutishlik. Buni ya'ni ishtiyoq bilan inson sog'inib kutishligi. Bu narsa o'zi shariatda bormi degan savol tug'iladi. Va Ramazon oyini insonlar bir-biri bilan tabriklashligi, Ramazon oyi kelishligini va Ramazonga yetkazishligini Allohdan so'rashlik. Albatta, mana bu narsalar hammasi sunnatda bor. Ramazonga yetkazishlikda Allohdan so'rashlik sunnatda bor. Allohumma ballighna Ramazon. Mana bu duo Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan va o'tmishdagi salaf solihlardan sobit bo'ldi bu. Rajab oyi kelsa Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam duo qilardilar. Allohumma barik lana fi Rajab va barik lana fi Sha'ban. Allohumma ballighna Ramazon. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shu duoni qiladilar. Rajab oyi Ramazondan hali 2 oy oldin. Mana Ramazon oyi kelishligidan 2 oy oldin Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Ramazonga yetkazishni so'rab Allohdan duo qilardilar. Rajab oyimizga baraka bergin. Undan keyin keladigan Shabon oyi, mana hozirgi oyimiz. Mana shunga ham baraka bergin va undan keyin keladigan Ramazon oyiga bizni yetkazgin deb duo qiladilar. Demak, bu sunnatda borki, inson Ramazon oyiga yetishligini ishtiyoq qilib yashashligi. Fuzayl ibn Iyoz aytadi, shu tobiinlardan. Sahobalar va o'zlarining zamonidagi tobiinlar Ramazon oyi kelishligidan 6 oy oldin Ramazonga yetkazgin deb duo qilishni boshlashardi degan. Ramazondan 6 oy oldin Ramazonga yetkazgin, Allohumma ballighna Ramazon deb duo qilishni boshlashardi. Ramazon o'tgandan keyin 6 oy ey Robbim Ramazonimizni qabul qilgin deb duo qilishardi degan. Demak, bu oddiy oy emas bu. 6 oy kutilinadi va 6 oy Ramazon o'tgandan keyin qabul qilgin deb duo qilinadi. Shuning uchun Alloh taolo Qur'onda
bu oy haqida bir sura tushirdi mana Laylatul Qadr surasi. Va boshqa oyatlar tushdi. Yuqorida o'qigan oyatimiz Baqara surasidagi oyat. Lekin hamma narsa singari bu oyni kutishlikda ham insonlarga har xil bidat xurofotlar, noto'g'ri fahmlar aralashib qolgan. Shayton hech qachon insonni yaxshilikcha yaxshilikka ega bo'lgan qo'yib qo'ymaydi. Mana shu oyda ham yaxshilikchi kutib olib, yaxshilikchi o'tkazadigan qilib o'z holiga qo'ymagan insonlar. Hamma o'zining qarishi bilan o'lchab kutadi bu oyni. Kimlardir Ramazonga yetkazgan ey Robbim deb so'raydi. Nega desa, chunki Ramazonda uni o'tmishidagi Ramazonlarda bir xotiralari bor, yaxshi bir go'zal xotiralar. O'sha uchun u Ramazonni orzu qiladi. Bu odamning niyati buzuq. Sunnatda kelgan Ramazonni orzu qilish emas bu. Bu odam xuddiki bir inson bolaligini sog'ingandek Ramazonni sog'inadi. Ixlosiga putur yetgan odam bu. Bir Ramazonlarda yaxshi ishlar sodir bo'lgan, o'sha ishlarni eslab yana Ramazon kelsa, mana shu ishlarni qilardik degandek orzu qiladi. Yana bir insonlar bor. Tijoratchilar Ramazonni orzu qiladi, Ramazon kelishligini kutadi. Endi bu xususan mana bu Arab o'lkalarida ko'rinadi, biz tomonlarda ko'rinmasa ham. Ramazonda hech misli ko'rilmagan savdo bo'ladi. Odamlar borini berib Ramazonda narsa sotib oladi. Yemish. Shuning uchun ham Ramazon Karim deb bu yegulik oyi go'yoki shunaqa sanalib qolgan bu oy. Ana endi bu tijoratchilar Ramazonni tijorat mavsumi sifatida kutadi. Bu ham biz istagan Ramazon emas bu. Yana kimlardir Ramazonni kutadi? Ramazondagi yig'inlar, masalan tarovihlar yoki hayit kunidagi yig'inlar, bayram xursandchilik. Mana shu narsa uchun Ramazonni kutadi. Shu uchun duo qiladi, Allohumma ballighna Ramazon deydi. Ramazonga yetkazgin bizni deb duo qiladi. Bu ham qisman to'g'ri bo'lsa-da, lekin baribir asl Ramazondan istalgan ma'no emas bu ham. Kimlardir esa ochchasiga yib ichish uchun Ramazonni kutadi. Yil bo'yi yemagan ovqatini Ramazonda yeydi chunki. Iftorlikda, saharlikda, shuning uchun Ramazonni kutadi. Bu ham xosatan mana shu Arab o'lkalarida ko'rinadi. Bir Saudiyani olib qaraydigan bo'lsak, bir oy ichida Ramazon oyida Saudiyada 50 ming tonna ovqat axlatga tashlanar ekan. Bir oy ichida. Endi bu yiyilganidan tashqari hali 50 ming tonna axlat taom axlatga tashlanadi. Odamlar mana bu oyni yemish oyi deb kutadi shuning uchun ham. Misrda ham xuddi shunday mana. Misr ahli Ramazonda oladigan daromadining 80%ini ovqatgagina sarflar ekan. Holbuki bu oy aslida yemaslik oyi. Qiziqki, shayton odamlarni mutlaqo teskari qilib tashladi. Bu oyni yeydigan oyga aylantirib qo'yishdi. Topgan daromadni 80%ini yib ichadi. Eng faqir insondan tortib eng badavlat insongacha. Yib ichish oyi. Endi yib ichishlik agar shularni hammasini yib ichganda ham qani edi. Yuqorida aytganimizdek 50 ming tonnalab ovqat axlatga tashlanadi. Insonlar Ramazonda faqat sara narsa yegisi kelib qoladi. Hech boshqa bir oddiy kunlardagidek yib ichishlikni istamaydi. Endi mana bu ham shuning uchun Ramazonni kutishdagi bir xato bu. Yoki yana bir balo bor. Alhamdulillah Alloh biz tomondagi insonlarga mana bu O'rta Osiyo tomondagi insonlarga ko'piga bu narsadan najot bergan bu fitnadan Arablar Misr bo'ladimi, Saudiya, Qatar, Dubay hammasi mana shu baloga mubtalo bo'lgan Ramazon serial oyi. Turklarda ham shunaqa. Eng bo'lmag'ur kinofilmlar Ramazon oyiga tayyorlab qo'yilgan. Go'yoki shayton shu zanjirband bo'lishida ham odamlarni ma'siyatga bir bog'lab, kishanlab kirib ketadi. O'zi zanjirband bo'lganidek
Odamlarda ham shu ma'siyatga zanjirband qilib kirib ketadiki, u yo'q bo'lsa ham shaytonning ishi hech yil bo'yi ko'rilmagan suratda davom etadi. Mana Ramazondan 3 oy oldin Ramazonga atalgan kinoseriallar reklamasi boshlanadi. Endi bir diniy kinoseriallar bo'lganda ham boshqa gap edi. Eng bo'lmag'ur fahsh kinolar ana shu Ramazon oyiga tayyorlanadi. Kechalarni bedor o'tkazish kerak bo'lgan Ramazon kechalarini odamlar 3 soat, 4 soatlab kino ko'rib o'tkazishadi. Mana bu arablarda Ramazonni kutganda yosh avlodiga qarasangiz, shuning uchun mana shu narsani kutadi. Ramazon kelsa zo'r kinoseriallar qo'y. Xuddiki biz tomonlarda mana Nasoniylar bayrami yangi yil kelsa, yangi yil kechalarida shunaqangi hali eng sarak kinoseriallarni o'sha tayyorlab qo'yganidek, bularda ham mana shu Ramazon kunlariga eng kuchli kinofilmlar tayyorlab qo'yishadi. Ularning avlodi endi mana shuni kutadi. Biz shuning uchun Allohga hamd aytishimiz kerakki, mana shu baloga biz mubtalo qilmagan. Lekin insonlar ta'sirlanyapti mana shu narsadan. Ya'ni mana shu yerda o'sib ulg'ayotgan avlod shularga qarab o'rnak olyapti. Buni ogohlantirish kerak. Ya'ni bular arab ekanligi har qaysi arablar bo'lsa ham bizga dinda ramz bo'lmaydi bular. Mana shunaqangi orzu havaslar bilan Ramazon kutilinadi. Aslida esa biz Ramazonni nega kutamiz? Bu Ramazonni kutishlikdagi ma'noni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytadilar. Idza kana awwalu laylatin min Ramazon suffidatish shayatinu va maradatil jin. Va maradatul jinni. Agar Ramazonning birinchi kechasi kirsa, mana erta Ramazon degan kundan shaytonlar va haddidan oshgan jinlar zanjirband qilinadi. Va ughliqat abwabun nari kulluha. Jahannamning barcha eshiklari berkitilinadi. Va futihat abwabul jannati kulluha. Jannat eshiklarini ham barchasi ochilinadi. Va lam yughliq minha bab, hatto aytadilarki bir dona eshik ham berkitilmaydi. Hamma eshiklar ochilinadi. Va yunadi munadin, Alloh tomonidan bir nido qiluvchi farishta nido qiladi. Ya baghiyal khayri aqbil va ya baghiyash sharri aqsir. Ey yaxshilikni istovchi insonlar, mana yaxshilik oyi keldi, yuzlaninglar deydi. Fursat keldi. Va ya baghiyash shar, ey yomonlikni istab yurganlar, aqsir, hech bo'lmaganda mana shu oyda tiyilib turinglar deydi. Chunki insonga yomonlikka sabab bo'ladigan shayton jinlar bog'langan. Jannat eshiklari ochiq turibdi insonga. Jahannam eshiklari berkitilganiga qaramasdan inson endi yana jahannamlik amalini qilib o'tirsa. Shuning uchun ham aytadiki, bu oyda ya baghiya shar, ey yomonlikni o'ylab yurgan odam, aqsir, hech bo'lmaganda mana shu oyda to'xtagin deydi. Va inna lillahi utqa minan nar. Va bu Ramazonni har bir kechasida Alloh jahannamdan ozod qiladigan odamlari bor. Har kechada minglagan nechchi qancha Alloh biladigan sonlik insonlar jahannamdan ozod bo'ladi. Alloh ularni ozod qiladi. Va zalika kulli layla. Har kecha deganlar 30 kun mana. Biz Ramazonga yetkizgin deganda mana shuni istaymiz. Mana bir yil bo'yi qirib kelgan gunohlar bor. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilarki, "Ar-Ramazon ila Ramazon kafforatun lima baynahuma idajtunibatil kabair." Ramazon oyi kelasi Ramazonga qadar o'rtalaridagi gunohlarga kafforat, agar inson kabira gunohlardan chetlansa deganlar. Katta-katta o'g'irlik, zino, shunga o'xshagan ishlardan chetlansa, mayda gunohlariga hammasiga mana shu Ramazon oyi kafforat bo'lib ketadi. Biz Ramazonni kutganda mana shu uchun kutamiz aslida. Bir yildan beri qilib yurgan harom harish ishlarni shu oyda inson tozalanadi. Toki o'lib qolsa ana shu gunohlari bilan o'tmasin. Shuning uchun balligna Ramazon, Ramazonga yetkizgin deymiz. O'zaga ham shuning ichida o'laylik ya'ni.
Demek hadisten görünür ki bu Ramazan ayı şunçaki xursand bo'linadigan oy emas bu. Mana shuncha mas'uliyat bor. Alloh insonga imkoniyat bersa, jannat eshigini ochib qo'ysa, qo'rqmasin deb jahannam eshiklarini bekitib qo'ysa, farishta samodan nido qilib chaqirib tursa, yaxshilikka qarab, yomonlikdan tiyildib tursa, o jahannamdan har kecha insonlarni ozod qilaman deb tursa. Endi shunga qaramasdan inson hayoti avvalgidek davom etaversa, yoki balki yomonlashsa. Yuqorida aytganimizdek, Ramazondan oldingidan ko'ra ko'proq kino ko'radi, serial ko'radi. Ramazondan oldingidan ko'ra ko'proq yib ichadi, harommi, halolmi, hamma narsani aralashtirib qilib yeydi. Bir ro'za tutibman, endi qornim och qolibdi deb iftor paytida harommi, halolmi aralashtirib hamma narsani yeydi. Taqvo qilmasdan. Yoki Ramazon endi ro'za tutganman deb charchagan odamman deb hammaga zahrini to'kib so'radi. Kuni bo'yi ko'chada qarasangiz odamlar hamma asab bilan yuradi. Nima desam ro'zaman deydi. Xuddiki bu ro'za tutganiga endi hammaga zahrini sochish kerak. Kechqurun ozroq taroviq cho'zilib ketsa ham hamma asab bilan turadi. Nimaga? Kuni bo'yi ro'za tutib charchaganmiz deydi. Bu qanaqa Ramazon bu? Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilarki: "Man adraka Ramazon falam yaghfirullohu lahu fab'adahu Alloh. Aw falam yughfar lahu fa'ab'adahu Alloh." Va fi riwaya raghima anfu mru'in adrakahu Ramazon falam yughfar lahu. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda aytdilarki, kimgaki Ramazon oyi yetib kelsa, shu oydan gunohlari kechirilib chiqmasa, Alloh unaqa odamni o'zi yiroq qilsin rahmatidan deganlar. Duoibat qilib o'rganlar mana. Shuncha Alloh tomonidan chunki imkoniyat berilyapti. Bir yaxshi inson bo'lib chiqishga imkoniyat berilyapti. Bir oy, bir kun ham emas, bir oy. Ya'ni bir kun inson o'rgana olmaydi, to'g'ri. Hali eski jahiliyatdan qolgan odatlardan chiqqan 2 kun, 3 kun, 4 kun, bir oy fursat beradi Alloh taolo. O'zgarmadi bu odam. Ramazon tugadi ham o'sha odam. Har inson o'zini bir nafsida his qila biladi. Ramazon tugagandan keyin qarash kerak inson nafsiga. Ramazondan oldingi holatim yaxshimi yoki hozir yomonmi? Agar teng bo'lgan bo'lsa ham bu odam Ramazondan hech qanday foyda olmagan. Ya'ni Ramazondan oldingi mana hozirgi holat, Shavvol oyidagi holati bilan Ramazon tugab Shavvol oyi keladi. Agar iymoni, taqvosi hali ham o'sha turgan bo'lsa, bu odam hech qanday foyda olmagan Ramazondan. Endi orqaga ketgan bo'lsa, mana Rasululloh duoibat qilyaptilar. Alloh bunaqa odamni o'z rahmatidan yiroq qilsin. Bo'lmag'ir odam yani. Nima bahona qoladi chunki? Shayton zanjirband bo'lsa, xo'p inson nafs bor deydi. Ro'za shu nafsni sindiradi aslida. Shuning uchun Rasululloh sollallohu alayhi vasallam yoshlarga ro'za tutinglar dedilar. Nafs sindiradi. Endi shayton zanjirband bo'lsa, ro'za tutib bir oy nafs singan bo'lsa, nima borki insonga gunoh qilishligiga yoki amalni, solih amalni ko'paytirmasligiga. Ramazon tugasa-da bu odam hali ham o'shanaqa odam bo'lib turibdi. Gunohlardan tiyilmagan. Yoki yana yomon odamga aylandi. Mana hayitda ko'rasiz mana shuni. Hayit kunida barcha ana shu o'g'irlik, fahsh ishlar hayit kuni sodir bo'ladi. Ramazonda bir oy bu odamlar nima chiqib chiqqan odam ajablanadi. Hayit kuni o'g'irlik ko'payadi. Yoki hayit ekan endi bayram deb hamma yoqda qo'shiq o'ynagan, raqs tushgan, ayol qizlar ko'cha kuyda yasanib yurgan mana shunaqa holat. Rasululloh duoibat qildilar, mana shunaqa odamlarni abadahulloh, Alloh bunaqa odamlarni rahmatidan yiroq qilib yuborsin dedilar. Yoki rog'ima anfumruin, yoki shularni burni yerga chiqalsin dedilar. Xor bo'lsin degani. Ramazondan keyin mana shunaqangi posiq odam bo'lib chiqqan. Tuzalishni o'rniga. Aslida Alloh subhanahu va taolo Ramazonda ro'za tutishlikni farz qilganlik hikmatida aytadi: "Kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun." Bu ro'za sizlarga farz qilingan bo'lsa, sizlardan oldingilarga ham farz qilingandi. Hamma ro'za tutgan, bitta biz emas. Nima uchun ro'za tutiladi? La'allakum tattaqun degan. Mana shu taqvo qilishlaring uchun. Odam taqvoni o'rganadi. Ramazondagi eng katta foyda mana shu, odam taqvoni o'rganadi. Endi nima degani bu? Bir odamga qarasangiz, Ramazonda ro'za tutgan,
Haligi yolg'iz o'tirgan holatida ham zarracha iymoni bo'lgan odam bir narsalar yib qo'ymaydi. O'zi yolg'iz o'tiribdi, lekin baribir zarracha iymoni bor odam bo'lsa, yo'q, men ro'zaman deb o'zini o'zi sabr qilib tiyib o'tiradi kechqurunga qadar. Balki shu darajada qo'rqadiki, ro'zasini buzib qo'yishdan tahorat qilayotib yoki g'usl qilayotib ozmoz og'zidan suv o'tib ketib qolsa ham so'rab yuradi. U aslida hammomda tahorat qilyapti, hech kim uni ko'rgani yo'q. Ozgina tomog'iga namlik o'tib ketib qolsa, shundan qo'rqib so'raydi. Bu halol suv aslida. Ozgina shu tomog'i namlanib qolsa so'raydi chiqib. Men shu tahorat qilayotgandim, tomog'im namlanib qoldi, nima bo'ladi endi deb, o'zim buziladi deb so'raydi. Mana inson muroqobatullohni o'rganadi. Muroqobatulloh degani Alloh ko'rib turibdi. Alloh bilib turibdi, men tomog'imdan o'tayotgan narsagacha Alloh ko'rib turibdi degan narsani inson ro'zada his qiladi. Lekin qiziqki, shu odam Ramazon tugagandan keyin harom narsani ham o'ylamay yeyveradi. Qiziq, qanaqa ro'za tutgan bu odam. Holbuki Ramazonda halol narsadan tiyilib o'tiribdi, uyda bo'lsa ham, hammomning ichida bo'lsa ham. Ramazon tugaydi, haromni ham yeyveradi endi. Demak, inson Ramazonda ro'za tutayotganda ertalabdan kechqurungacha halol narsalardan tiyilib yurganda taqvoni o'rganadi. Alloh ko'rib turibdi meni xilvatda ham degan, shu muroqobatulloh deyiladi. Alloh meni kuzatyapti degan narsani o'rganadi. Shu his paydo bo'lish kerak inson ro'za tutganda. Ramazondan chiqqandan keyin ham mana shuni davom ettirish kerak. Harom narsadan tiyilishda inson sabr qila bilish kerak. Halol vaqt keladi o'sha qilinadigan vaqt. Xuddiki mana ro'zada kun bo'yi inson tiyiladi halol narsadan. Shomga azon aytadi, fursat keladi qilinadigan vaqt keladi, shunda qilinadi mana. Ramazondan keyin mana shuni inson hayotiga tatbiq qilish kerak. Shuning uchun bu oy taqvoni o'rgatadigan oy. Ramazon oyida la'allakum tattaqun deb taqvo qilishlaring uchun. Shuni o'rgana olmasa odam Ramazondan hech qanday foyda olmagan, ziyon bilan chiqqan odam bo'ladi. Agar inson Ramazondan mana shu narsani o'rganmasa, xuddiki Bani Isroildagi bir yahudlarning fe'liga o'xshaydiki, Alloh taolo ular haqida aytgandek: "Va ya'tukum usara tufaduhum wa huwa muharramun alaykum ikhrajuhum. Afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya wa yawmal qiyamati yuradduna ila ashaddil 'adab." وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا تَعْمَلُونَ Mana yahudlarga Alloh taolo xuddiki bizga buyurgandek qilib, mana musulmon musulmonni o'ldirmaydi, musulmon musulmonni yurtidan quvib chiqarmaydi degan hukmlarni farz qilgandi. Yahudlar bir-birini o'ldirib, bir-birini quvib vatanidan hozirgi musulmonlar qilayotgan ishga o'xshab, bir-birini kirdikorini kavlab mana shu ishni qilishardi-da, keyin agar bir yahudi dushman qo'liga asir tushib qolsa, borib harigindan fidya to'lab, tovon puli to'lab uni ozod qilib olishardi. Alloh shuni yahudlarga inkor qilgan. O'zlaringiz sizlarni birodarlaringni yurtidan quvmaysizlar deb farz qilingan edi. Endi bu qilganlaring nimasi? O'zlaringni quvib oldinglar-da, ertaga bir kun birovning qo'liga asir bo'lib tushib qolsa, borib harigindan pul berib, tovon to'lab chiqarib olinglar asirlikdan deb harigingga kuyib yurtdilar degan. Sizlar bu kitobni nima? Ba'zi qismiga iymon keltirasizlar-da, ba'zi qismiga kofir bo'lasizlar. Kim sizlardan mana shu ishni qilayotgan bo'lsa, jazosiz dunyoda xor bo'ladi degan. Qiyomatda esa undan-da og'ir azobga jo'natiladi. Alloh qilayotgan ishlaringdan g'ofilmas. Mana bu Ramazondagi musulmonlarning holati ham xuddi shunaqa. Ramazonda kundan kechqurunga qadar mana shu narsadan tiyil degan zot, Ramazondan keyin ham haromdan tiyil degan. Nimaga endi Ramazon kelganda insonlar yaxshi odam bo'lib qoladi? Masjidlar to'ladi. Hamma roza tutadi. Haloldan Ramazon o'tgandan keyin hamma haromni qiladi. Ramazonni farz qilgan zot Ramazondan keyingi ahkomlarda ham farz qilgan. Agar inson shuni ajratsa mana, Alloh aytayaptiki, illa khizyun fil hayatid dunya. Dunyoda xor bo'ladi. Alloh qilayotgan ishlaringdan g'ofilmas deyapti. Ramazonda bilgan zot undan keyin ham biladi mana.